yigirma ikkinchi dekabr kuni peterburgning moskovskiy tumanidagi kvartiralardan birida ayol o'ligi topilgani to'g'risida xabar politsiya bo'limiga kelib tushdi hodisa joyiga yetib kelgan jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari qirq sakkiz yoshli mahalliy ayol avval zo'rlangani keyin qorniga ikki marotaba pichoqlab ketilganini aniqlashdi kvartiradan o'ttiz ming rubl miqdorida pul va kompyuter texnikasi o'marilgani ham ma'lum bo'ldi shaharni jo'nbo'shga keltirgan bu hodisa ortidan shahar politsiyasi va maxsus xizmatlar oyoqqa turgizildi tez orada o'ldirib ketilgan ayol qotilligida gumonlanayotgan shaxs ham aniqlandi politsiya xabariga ko'ra nobud bo'lgan ayolning dugonasi unga kvartirasini ta'mirlash uchun bir quruvchi muhojirni tavsiya qilgan bir kun o'tar o'tmas jinoyat qidiruv bo'limi operlari sankt peterburg avtovokzalida o'ttiz bir yoshli gumonlanuvchi shaxsni hibs etgani aytildi u shaharni tark etish maqsadida allaqachon chipta ham sotib olgan ekan biroq patrul politsiyasini ko'rib qolgan muhojir yigit o'tib ketayotgan taksini to'xtatib haydovchiga uning ortidan jinoyatchilar quvib kelayotgani ulardan qutulishga yordam berishni so'rab murojaat qilibdi isqvorlar taksi ortidan quvib uni bir necha chorahadan keyin to'xtata olgan ushlangan shaxs o'zbekistondan kelgan mehnat muhojiri ekan deydi ozodlikka hodisa tafsilotlarini gapirib bergan peterburg bosh tergov qo'mitasi axborot bo'limi boshlig'i sergey kapitonov игорь югай восемьдесят четвертого года рождения сто пятое сначала изнасиловал потом значит это похитил деньги u odam bir ming to'qqiz yuz sakson to'rtinchi yilda tug'ilgan igor yugay ekan bir yuz beshinchi modda asosida jinoiy ish ochildi unga nisbatan ya'ni avval zo'rlab keyin pullarni o'g'irlab ketgani uchun g'arazli maqsadlarda qotillik zo'rlash va o'g'irlik uchun sud unga jiddiy jazo berishi mumkin dedi sergey kapitonov o'zbekistonlikning shaxsiy buyumlari orasida kubinskayadagi kvartiradan o'marilgan ayrim narsalar ham topildi ozodlik toshkentlik bo'lgan igor yugay sud qarori bilan tergov yakuniga qadar hibsga olingani va yigirma beshinchi dekabr kuni unga ayblov e'lon qilinganini aniqladi tergov ishlari davom etmoqda aytish joizki peterburgda sodir etilgan yana bir qotillik tergovi davom etmoqda ikki ming o'n beshinchi yilning o'n birinchi sentyabrida sankt peterburgning pushkinskiy tumanida o'ldirilgan yigirma to'qqiz yoshli ayol qotilligida ham o'zbekiston fuqarosi ayblanmoqda o'ttiz yashar baxtiyorjon rajabov tanish bo'lgan mahalliy ayol bilan janjallashib qolgan va darg'azab uni o'n besh marotaba pichoq solib o'ldirganlikda gumonlanmoqda umidbek ozodlik radiosi moskva radiosi